Ovqat tayyor bo'ldi, tushasiz. Xo'p. Sarjon aka, obed tayyor bo'ldi. Tushavering. Ha, bo'ldi, hozir tushaman. Qolganlarga ham aytdingizmi? Tushyaptimi? Aytdim hammasiga. Ozgina loyi bor ekan, tugatib tushar ekan. Bugun oshpazni mazasi yo'q ekan. Roltni tayyorlab qo'ya qoldim o'zim. To'g'risi O'zbekistonda rosa sog'indim. Qani choyxona oshlari bo'lsa, qazilari bilan dizillab pishgan cho'xta koboblari bo'lsa, polvon somsalar bo'lsa, tiqqa yuborardim maza qilib. Rosa sog'indim to'g'risi. Ha, narsa sog'indim. Ayniqsa ona necha bo'ldi soat? Telefonim ham o'chib qolibdi. Peshin bo'ldi, uxlayverasanmi? Ha, kecha charchavdim-da. Nima ovqat qilyapsiz? Kecha oshda isitayapman. Kecha ovqatda ham istasizmi? Bitta yangi issiq ovqat qilsiz bo'lmaydimi? O'shani yerdim. Qayerga ketyapsan? Ko'chaga o'rtoqlar qarab turibdi. Kartoshka qovuryapman, yeb ket. Ko'chada biror narsa yeyman, o'rtoqlar bilan qo'yavering. Ayniqsa onamlarning ovqatlarini sog'indim. Qaniydi bir hafta qolib ketgan bo'lsa ham shu ovqatlarni ichaverardim hozir. Baribir onam tayyorlagan ovqatlarga yetmas ekan. Onalar baribir shirin ovqat qilishadi-da. Ha, musofirchilikda eng qiyin joyi oila, yurt sog'inchi bo'lar ekan. Shunaqa. Musofirchilikning qiyin damlari shu paytlar edi. Olinglarmi o'zi?